O'z kindik qoni to'kilgan, ota-bobolari xoki yotgan ona yurtni dunyoda tengsiz, muqaddas vatan deb biladigan insonning maqsad muddaolari aniq, g'urur va iftixori yuksak bo'ladi. Vatan bu xalqning o'tmishi, buguni va kelajagidir. Vatan muqaddas qadriyat, u ona kabi aziz va mukarramdir. Taraqqiyot ham vatandan boshlanadi. Yer yuzida 10 milliondan ortiq vatandoshlarimiz istiqomat qiladi. Ular bilan mamlakatimiz o'rtasidagi aloqalarni yanada mustahkamlash, yagona vatani atrofida jipslashtirish davlatimiz siyosatining eng muhim masalalaridan biri. 2021-yil 11-avgust. Bu tarixiy sanada davlatimiz rahbarining tegishli qarori bilan xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarni tarixiy vatani atrofida yanada jipslashtirish, ularning qalbi va ongida yurt bilan faxrlanish tuyg'usini yuksaltirish, milliy o'zlikni saqlab qolish, vatandoshlar va ular tomonidan tuzilgan jamoat birlashmalarini qo'llab-quvvatlash hamda boshqa aniq yo'nalishlarni amalga oshirish maqsadida Vatandoshlar jamoat fondi tashkil etildi. Vatandoshlar jamoat fondining tashkil etilishi xorijdagi vatandoshlarimiz uchun chinakam quvonchli voqea bo'ldi. Qariyb 2 yil mobaynida fond vatandoshlar bilan samarali aloqalarni yo'lga qo'ydi. Xususan 60 ta vatandoshlarimizning jamoat birlashmalari bilan hamkorlik memorandumlari imzolandi. Vatandoshlar jamoat birlashmalari rahbarlari va faol vatandoshlar bilan 400 dan ortiq rasmiy muzokaralar olib borildi. 21 ta Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa va Osiyo mamlakatlari, qo'shni respublikalarda milliy bayram, Navro'z umumxalq bayrami tantanalari, O'zbekiston mustaqilligi kunlari, O'zbekiston madaniyati kunlari, futbol musobaqalari, palov festivallari, adabiyot kechalari o'tkazildi. Mening otim Kamola Mahmudova. Men Angliyada O'zbekiston vatandoshlarimiz diasporasi vakiliman. Men Londonda 27 yildan ko'p istiqomat qilaman. Bu bizning tariximizda eng birinchi O'zbekiston madaniyat festivali. Rahmat deb qo'ymoqchi edik mana vatandoshlar fondiga, chunki shunchalik do'stlik, qo'llab-quvvatlashish bizni juda ham xursandimizni. Bugungacha yurtimizdagi muhim sanalarga atab 20 ga yaqin onlayn tadbirlar tashkil etildi. Vatandoshlar bilan aloqalarni yanada mustahkamlash, ular qobiliyatini va tashabbuslarini aniqlash hamda munosib taqdirlash maqsadida fond turli ko'rik tanlovlarini ham uyushtirishni doimiy vazifalaridan biri sifatida amalga oshirib kelmoqda. Xususan, siz O'zbekistonni bilasizmi xalqaro onlayn viktorinasi, xorijdagi eng faol vatandosh jamoat birlashmasi, O'zbekiston yosh rassomlar nigohida Sen turfa jilosan aziz ona til kabi tanlovlar shular jumlasidandir. Hozirda fond huzurida tibbiyot sohasidagi ekspertlar kengashi tashkil etilgan bo'lib, kengashga dunyoning yetakchi mamlakatlarida tibbiyot sohasida faoliyat olib borayotgan vatandoshlarimiz jamlangan. Mazkur vatandoshlarimiz sohalarda o'z salohiyatini yurtimizga samarali yo'naltirishmoqda. Shuningdek, xorijiy mamlakatlarda fondning volontyorlari tayinlangan bo'lib, ular xorijda turib ham har qanday ijtimoiy siyosiy jarayonlarda faol qatnashishmoqda. Vatandoshlarning ehtiyojlari hamda murojaatlaridan kelib chiqib, o'zbek tilidagi badiiy va ilmiy adabiyotlar jamlanmalari, milliy atributlar muntazam ravishda vatandoshlar jamoat birlashmalariga hamda faol vatandoshlar jamoalariga yetkazib berilmoqda. Xorijiy mamlakatlarda esa o'zbek tilidagi badiiy adabiyotlar burchaklari tashkil etilmoqda. Endilikda fondning yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi faoliyati yo'lga qo'yilib, unda nafaqat yangiliklar va muhim ma'lumotlar, balki kun oilasi, vatandosh olimlar, yosh vatandoshlar, sportchi vatandosh, xorijdagi milliy oshxona, Sara Durdona, xorijdagi jamoat birlashmalari kabi turli loyihalar joy olgan. Bugun fond axborot davrida yurtimizdagi yozma va ommaviy nashrlarda ham vatandoshlarning faoliyatini namoyish etib bormoqda. Misol tariqasida xorijiy mamlakatlarda o'z faoliyatini boshlab, yurtimizga samarali yo'naltirayotgan vatandoshlarimiz haqida fond muassisligida yurtimizdagi mahalliy telekanallar uchun vatandoshlar nomli turkum ko'rsatuvi. O'zbegimiz ko'zimizdan, yurtimizdan bilinadi. Yangi O'zbekiston gazetasining bosma va elektron nashrida xorijdagi vatandosh rukunlari yo'lga qo'yilgan. Mazkur loyihalarda bugunga qadar 50 ga yaqin vatandoshlarning faoliyati yoritilgan.
Muhtasar qilib aytganda bugun fond vatandoshlar bilan aloqalarni yanada rivojlantirishga astoydil bel bog'lamoqda. Qadrli vatandoshlar, bobolarning qadamjolarida bunyod bo'lgan, momolarning duolarida mustaqil bo'lgan, avlodu ajdodlarimizning kindik qoni to'kilgan, har qarish tuprog'i jondek aziz O'zbekiston barchamizniki. Siz dunyoning qaysi bir nuqtasida bo'lmang, bizning vatandoshsiz. Siz bilan qonimiz bir, bir ajdodlarning avlodimiz, urf-odatlarimiz ham yagona. Vatandoshlar jamoat fondi siz bilan doimiy do'stona aloqalarni o'rnatishdan, sizning muammolaringizning yechimiga mamlakatimiz o'rtasida ko'prik bo'lishdan, siz bilan faxrlanib, siz haqingizda tinmay so'zlashdan aslo charchamaydi. Chunki maqsadimiz ham yagona. Yer kurasining istalgan manzilida yashayotgan barcha vatandoshlarni yagona vatanimiz oldida birlashtirish.